5-iyun kuni tushdan so'ng noma'lum shaxslar o'zganing mol-mulkini yashirin ravishda talon-taroj qilish maqsadida oldindan qilingan reja asosida tashqi qiyofasini o'zgartirib poytaxtning Shayxontohur tumanidagi Navoiy ko'chasida paydo bo'ladi. Navoiy ko'chaga aylanib-aylanib adashib kelib qoldi. Endi boylandimi? Yaxshi bo'ladi deb o'yladi. Shu bilan shuti kirdi. Bu birinchi podyezga kirdi, keyin 3-chi podyezga kirdi. Kirib ketgandan keyin men kuzatib turdim ko'chani, kim kelyapti, kim ketyapti. Ular xonadonlardan birining eshigini kalit tanlash yo'li bilan ochib, xonadon yotoqxonasidagi shkaf tortmasini buzib ochib, uning ichidan jami 60 million so'mlik tilla taqinchoqlar bo'lgan ayollar hamyonini olib, voqea joyidan yashirinishgan. Xonadon bekasi uyga qaytganda o'g'irlik sodir bo'lganini bilgach, zudlik bilan 102 raqamiga qo'ng'iroq qiladi. Holat yuzasidan olib borilgan surishtiruv ishlari natijasiga ko'ra o'g'irlikni sodir etganlar bu jarayonga oldindan puxta tayyorgarlik ko'rishgani ma'lum bo'ldi. Jinoyatchilar o'zini jinoiy harakatlarini yashirish maqsadida har xil turli niqoblar, ya'ni parik, bosh qo'shimcha ulama sochlar, mo'ylo, soqollardan va kalit tanlash yo'li orqali ochish maqsadida har xil ignalar, kalitlar va boshqa zar qog'ozlardan foydalanganligi aniqlandi. Jinoyat qidiruv bo'limi xodimlari tomonidan olib borilgan tezkor qidiruv va surishtiruv ishlari davomida ulardan biri muqaddam bir necha bor sudlanib, hozirda o'talmay qolgan jazo muddati bo'yicha ro'yxatda turgani aniqlandi. Karantin bu. Не хватает денег у меня. Karantin edi. Pulim yetmayapti. O'g'lim, oilam bor. Qarzga botdim. Tergov harakatlari davomida mazkur shaxslar xonadondan o'g'irlangan tilla buyumlarni sotib, pullarni esa o'z ehtiyojlari uchun ishlatib yuborishganligi ma'lum bo'ldi. Shuningdek, ular oldin ham Toshkent shahri hududida sodir etilib, fosh etilmay qolgan jinoyatlarga aloqasi bor yoki yo'qligi yuzasidan tezkor surishtiruv ishlari olib borilmoqda.